Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi Xalq demokratik partiyasi fraksiyasining navbatdagi yig'ilishi o'tkazildi. Unda bir qator qonun loyihalari ko'rib chiqildi. Xususan sudlarda yer uchastkalariga bo'lgan huquqlar bilan bog'liq ishlarni ko'rish tartibi takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi deputatlar tomonidan qizg'in muhokama etildi. Sudlarda yer uchastkalariga bo'lgan huquqlarni ko'rib chiqishni yana takomillashtirish bo'yicha O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi ham deputatlar tomonidan ko'rib chiqildi, birinchi o'qishda konseptual ma'qullandi. Prokurorlar yer uchastkalari bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarda sud ishlarida ishtirok etishi belgilanadi. Ya'ni prokurorlarning yer uchastkalariga bo'lgan huquqlari yuzasidan davlat manfaatlari bilan bog'liq ishlarda ishtirok etishi shartligi belgilanib qolmoqda. Shu bilan bir qatorda sud ishlarida ishtirok etishda prokurorlarni ishtirok etish qoidalari ham ushbu qonun bilan belgilanmoqda. Umuman olganda bu qonunni qabul qilinishi kelajakda o'sha fuqarolarimizni, yuridik shaxslarimizni yer uchastkalariga bo'lgan huquqlarini qonuniy manfaatlarini ta'minlashga qaratilgan bo'ladi.